Jamo bu urinishni bartaraf eta olishdi, biroq yana ikkinchi harakat amalga oshirilyapti. Jamo to'p uzoqlashtirildi. Mana bu yerda endi raqiblar hujumga o'tib ketishmoqda. Darvozabon ham oldinga chiqdi va darvoza bo'sh qoldi. Olisdan berilgan zarba. Hamda hisob ochilyapti 7-daqiqada. 7-daqiqada. Bu yerda keling mana bu golni kuzatib olaylik. O'yinda tashqari holat yo'q. Darvozabon oldinga chiqdi, to'pni qaytardi, lekin darvozani bo'sh qoldirdi. Natijada olisdan zarba berildi. Bu yerda himoyachi bazo'r ulguryapti. Birinchidan mana shu nuqtada raqibni o'tkazib yuborishdi. Raqibni markazda juda katta bo'shliq berishdi. Buning oqibatida avvonsonliklar burchakdan to'pni o'yinga kiritishdi. Balkim bejiz emasdir, balkim chindan ham bejiz emasdir. Hol kutilmaganda to'p to'g'ri darvozaga yo'naltirildi. Darvozabonimiz jamoa sardori Qodirov to'pni qaytarish asnosida darvoza ustuni bilan ham to'qnashib ketdi. Demak, 15 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi musobaqada o'tgan yil g'alaba qozongan jamoaga qarshi o'ynayapmiz. Afg'onistonliklarda hozir yana o'yinga tashqari holat yo'q. Zarba. Mana qarang, mana qarang. To'p uzatilayotgan paytda hech qanday ofsayd yo'q edi. Markazda bir o'yinchi qolib ketgandi. Hakam bahsni davom ettirishga ko'rsatma berdi. Mana bu yerda to'p egallab olindi deb futbolchilarimizdan biriga yordam zarur. To'p esa terma jamoamiz Ruslan Ruziyev ajoyib tarzda o'tib ketdi. Ikkinchi futbolchidan ham o'tmoqda endi markazga. Bu zarba edi menimcha. Bitta o'yinchidan o'tyapti. Ikkinchisini ham ortda qoldirib ketmoqda. O'tib ketdi bunday nuqtada. Jarayonlarda ishtirok etishadi jurnalistlar, foto muxbirlar o'z ishlarini bajarishadi. Hozir Jasurbek Jaloliddinov juda yaxshi o'tib ketdi raqibdan. Endichi, endi ham yo'nalish davom etyapti. Markaz va hisob 1-1. 1-1. 29-chi daqiqa. Boya aytib o'tdim. Boya Jasurbek Jaloliddinov mana bu yerda qanotda to'pni qabul qilyapti. Bir o'yinchidan o'tdi. Jarima maydoniga yaqinlashmoqda. Jarima maydoniga kirib bordi. Va qarang, to'p uzatib bermoqda. Yaqin burchakdagi futbolchidan o'tib ketdi. Nariga tomondagi Mamasiddiqovga qadar yetib bordi. Ruber. Yana bir bor ko'ring. Hafizov o'tkazib yuboryapti. Markazga uzatildi. Juda xavfli bo'ldi bu to'p uzatilishi. Mana endi qarshi hujumga otlanmoqda. Terma jamoamiz vakillari tezkorlik namoyish etish kerak. Va darvoza bo'sh, bo'sh. 2-1. 2-1 40-chi daqiqada. Hozirgina bir necha soniyalar oldin darvozamiz oldida xavfli vaziyat yuzaga kelgandi. Aynan bizning darvozamiz oldida jazolash qildi. Mana qarang. Tashakkur boshidan namoyish etib berishdi mana shu vaziyatni. Qarang, qanday to'p uzatib berilyapti. Jasurbek Jaloliddinov bu yerda hujumga o'tib ketdi. Chikrizov himoyachi bilan kurashdi. Mana qarang, aslida qaysi darvoza oldida vaziyat yuzaga keldi. Va ofaring. Qay tariqa to'p uzatib berdi. Mana shunisiga ofaring. Qoyil. Chikrizov himoyachi bilan kurashdi, to'pni uzoqlashtirib yuborgandek bo'ldi, ammo darvozabon ham juda ham ishonchli chiqib kelmadi. Endi yozuvda siz 1-2ni ko'ryapsiz, chunki boya aytib o'tdim, bugungi uchrashuv nominal mezbon jamoa bu Afg'oniston. Yaxshi Ruzi penalti. Nahotki. Nahotki. Keling diqqat bilan kuzataylik. Bu penalti bo'lmaydi, nima bu? Bo'lib ketmasligi lozim. Albatta kayfiyat qo'shadi bu. Yaxshilaydi holatni. Sidiqov. Yaxshi, ajoyib. Yana bitta ko'ramizmi shunday fint? Ajoyib. Va mana sizga javob. 44-chi daqiqa, dubl. Temur Mamasiddiqovda dubl. O'zining mehnati. Qarang, jarima maydoni ichida. Juda ham emin erkin bitta futbolchi. Kinsdan o'tyapti va bitta kuchli zarba. Chap qanotdan ko'ra o'ng qanot faolroq deb aytayotgandek, lekin aynan chap qanot vakillari ikkita gol taqdim etib berishdi. Hamda 11-chi Abozor Rahmoniy, 5-chi Ismatulloh Kozimiy. Va bu yerda endi penalti belgilanmoqda. Hakam hozir qanotdagi yordamchisining oldiga bordi.
Birinchi bo'limda aytib o'tganim o'sha jahon chempionatida qo'llanayotgan VAR sistemasi bizda bo'lganida o'sha paytda ishonch bilan aytamanki penalti bor deb aytib o'tilar dedi. Hozir esa hakam keling kuzataylik. Darvozabon to'pga birinchi bo'lib ulgurmadimikin? To'pga birinchi bo'lib qo'li bilan tegingan darvozabon bo'lib tuyuldi. Menga shunday ko'rindi, balki sizga boshqacharoq ko'rindi. Keling, mayli, juda ham jiddiy tarzda muhokama qilmaylik. Har qaror qabul qilib bo'lindi. Xato bo'lgan taqdirda ham endi uni o'zgartirishning iloji yo'q. Ruxsat berildi, zarba amalga oshirilyapti va qo'yil. Yo'q, yo'q, hali vaziyat bartaraf etilmadi. Darvozabonimiz ko'rar ekanmiz. Ishonch bilan qaytaryapti, qarang. O'tkazib yubormaslik kerak. Hafizov o'tkazib yubordi. Qoyil, Qoyil, Qodirov. Zarba. Qodirov o'z o'rnida. Mana qarang, yana to'r himoyadan turib, to'r himoyadan turib. Hozir himoyadagi futbolchimiz o'ta suskashlik bilan o'ynadi. Natijada mana bunday vaziyat yuzaga kelyapti. Qarang, himoyachi yaqinroq va ancha naroqda turgan darvozabon chiqishiga to'g'ri kelyapti. Oldiroq, oldiroqqa tashlash kerak edi. Endi yetib boradi Mamad Sidiqov, lekin sal qanotga qarab ketib qoldi, qarab oldi kim qayerda? Juda yaxshi! Kim? Nega borilmadi? Mana bu yerda kutilmagan qaror, Mamad Sidiqov to'p uzatib beryapti, hech qanday ofsayd yo'q. Endi to'g'ri darvozaga yaqin turibdi bu yerda. Ro'ziyev ham kelib, yoshni ham inobatga olaylik. Futbolchilar ancha charchashgan. Mamad Sidiqov yugurdi. Darhol. Yo'q. Zarba. Rikoshet va burchakdan to'p o'yinga kiritildi. Ofsayd yo'q, lekin kim birinchi? Darvozabon birinchi. Darvoza bo'sh. Darhol. Oh, qanday gol! 87-chi daqiqada. Shunga o'xshash vaziyat edi, esingizdami 7-chi daqiqada. Qarab ham o'tirmadi, to'xtatib ham o'tirmadi, moslashtirib ham o'tirmadi, darhol zarba berdi, qo'ydi. Chap oyoqdagi zarba. Hop, mana bu yerda endi zarbaga yo'l qo'ymaslik zarur. Shunday chiroyli hisobni bizish kerak emas.